Assalomu alaykum aziz tinglovchi. Bugun ta'bir qiladigan tushimiz Dajjol haqida bo'ladi. Tushda Dajjolni ko'rishlik nimalarga ishora bo'ladi? Kim tushida Dajjolni qayerda ko'rgan bo'lsa, o'sha yerda fitna paydo bo'lishiga ishora bo'ladi va o'sha yerda yolg'onchilik yig'ilishi, u yerda xayru barakatning yo'qolishiga dalil bo'ladi. Agar kim tushida Dajjolni chiqqanligini, paydo bo'lganligini ko'rsa, qiyomatning yaqinligi va Dajjolning chiqishi bid'at amallar, ya'ni bid'at chaqiruvchi fitnali ishlarni bo'lishiga ta'bir qilinadi. Hammaga rahmat. Video qolmasa like bosib qo'ying, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Fikrlaringiz bo'lsa izohlarda qoldiring. Agar sizni ko'rgan tushingiz ushbu ta'birlarga to'g'ri kelmasa, Telegram botimiz bor. Ushbu botga yozishingiz mumkin. Tezda javob berishga harakat qilamiz. Xayr, salomat bo'ling.